Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Wow, mana. Faqat hech kimga hop. Tushundim. Hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay, let's go. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysanmi? Ha, albatta. Ana ketdik. Rus tili darsidan yordaming kerak. Qalpoq qilib tashiyman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgat. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqayam ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobur, kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan o'g'lim. Xo'p bo'ladi oyijon. Baxtiyor bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim. Kerakli 5. Nima? Qani Yulduz? Qizimmisan? Bilmadik. Yo'q, bunday. Tushundim. Rahmat. Bugun sizlar bilan kim qaysi kasbni egallamoqchi ekanligi haqida gaplashamiz bolajonlar. Masalan, men yoshligimdan o'qituvchi bo'lishni, bolalarga ta'lim berishni orzu qilganman. Shunga yarasha o'qib o'rganib, oliygohda ta'lim olib, mana bugun sizlarga bilganlarimni o'rgatyapman. Xo'sh, endi bir chetdan aytamiz bolajonlar. Kim qaysi kasb egasi bo'lmoqchi? Men sizga o'xshab ustoz bo'lmoqchiman. Barakalla Nozima. Xo'sh, sen-chi Gulnoza? Men katta bo'lsam shifokor bo'laman. Xo'sh, sen nima deysan? Hayronman. Katta bo'lsam kim bo'lsam ekan-a? Dadam muhimi yaxshi inson bo'lish kerak deydilar. Shunda sen yaxshi inson bo'lmoqchimisan? Yo'q, tushunmading. Yo'q deysanmi? Nima yaxshi inson bo'lmaysanmi? Tushunmayapsan. Gapimni oxirigacha eshitsang-chi. Xo'p, gapira qol. Xullas, dadam yaxshi inson bo'lish bu fazilat deydilar. Ya'ni dadam qanday kasbni egallasang ham yaxshi inson bo'lishni nazarda tutganlar. Ha, menimcha endi tushundim. Sen o'zing qanday kasb egasi bo'lmoqchisan? Hayronman. Astronavt bo'lsammikan? Atsora? Nima deding? Fazogir. Raketalarda ochiq fazoga uchib chiqadigan odam bo'lmoqchiman. Senchi? O'ylab ko'rish kerak. O'ylashga vaqt yo'q. Ustoz hozir bizdan ham so'raydilar. Nimadir deyishing kerak. Ha, topdim. Televizorda desantlarni ko'rsatishadi. Men ham desant bo'laman. Qoyil. Desantlar qayerda ishlashadi? Bilmasam. Uyimizning yonida kartoshka saqlanadigan katta ombor bor. Hamma bozorlarga o'sha yerdan kartoshka tarqatishadi. Balki o'sha yerda. Xo'sh, Farhod, senchi? Katta bo'lsang kim bo'lasan? Men desant bo'laman. Juda yaxshi. Mana ichimizdan birinchi harbiy chiqdi. Xo'sh, qayerda ishlaysan desant bo'lsang? Men kartoshka bazada. Nima? Kartoshka bazada? Nega asabimga tegib kulaverasan? Voy, ichaklarim uzilib qoladi hozir. Bu kishim desant bo'lib kartoshka bazada ishlarmishlar. Ustoz birdan tepamga kelib qoldilar. Nima deyishni bilmay qoldim. Xo'sh, kartoshka bazada nima qilasan desant bo'lib? Chirib qolgan kartoshkalarni avtomating bilan qo'rqitib qo'lga olasanmi? Bore. Og'ayni, xafa bo'lmasang-chi. Axir o'zing yaxshi bilmagan kasbing haqida birdan gapirib qovun tushirding. Ayt mendami? O'zingchi, fazogir bo'laman deysan-u, ular qayerda ishlashlarini, nima ish qilishlarini bilasanmi?
Fazogirlar? Fazogirlar? Ular fazoda yurishadi. Fazoda nima qilishadi? Tinchgina yerda yuraverishsa bo'lmaydimi? Fazoda ham kimdir ishlashi kerak-ku. Amir Temur bobomizning davrlarida hech kim fazoga chiqmagan, lekin hamma tinchgina yashab yuravergan. Xo'sh, nega endi bizning zamonimizga kelib fazoda kimdir yurishi kerak ekan? Qaydam? Ko'plab davlatlarning fazogirlari osmonda uchib yurishadi-ku. Senga o'xshab osmonga chiqib olib nima qilishni bilmay yurgandan ko'ra, kartoshka bazada desant bo'lgan yaxshiroq. Hoy Farhod, shoshma. Mendan xafa bo'ldingmi? Farhod? Shoshma Farhod. Yur, yaxshisi ikkalamiz ham savollarimizga Baxtiyordan javob olamiz. To'g'ri. Baxtiyor odamlarning ustidan kulmasdan savollarga to'g'ri javob beradi. Yur, ketdik. Baxtiyor? Ey Baxtiyor. Ha, Biz keldik. ha. Qachon ketasizlar? O'zi hozirgina keldik-ku. Savollarimizga javob olsak ketamiz. Ha, mayli. Beringlar savollaringizni. Men desant bo'lmoqchiman. Men esa fazogir. Xo'sh, Biz shunchaki ularning qayerda nima ish qilishlarini bilmayapmiz xolos. Desantlarni bilaman. Ustozimiz ular O'zbekiston qurolli kuchlarida vatanimizni himoya qiladi dedilar-ku. Biz fazogirlar haqida bilmoqchimiz xolos. tushunarli. Xo'sh, fazogirlik juda mas'uliyatli ish. Ular jismonan baquvvat va juda bilimli bo'lishlari kerak. Jismonan tayyorgarlik nega kerak? Fazoda o'zga sayyoraliklar bilan jang qilishar balki. Yo'q-e. Jismoniy tayyorgarliksiz fazoga chiqishning umuman iloji yo'q. Chunki fazo kemalari atmosfera qobig'ini kesib o'tishda juda kuchli bosimga duch keladi. Bu bosimga fazogirlar jismonan tayyor bo'lishlari lozim. Ular yuqori bosimga chidamli bo'lish uchun maxsus tayyorgarlikdan o'tishadi. Birinchi navbatda fazogirlar doim bosh aylanishiga tayyor turishlari kerak. Chunki fazo kemasi ochiq fazoda tinimsiz aylanib turishi ham mumkin. Bir necha oylik mashqlardan so'ng fazogirlar bosh aylanishi holati kuzatilmay qoladi. Attraksion. Bunda fazogirlar atmosferaning kuchli qobig'ini bosib o'tishni mashq qilishadi. Chunki bizga ma'lumki, inson osmonga ko'tarilgani sayin bosim oshib boradi. Bosim oshganida yurak siqishi va nafas yetmasligi sodir bo'lishi mumkin. Bir necha oylik takroriy mashqlardan keyin fazogir ushbu holatga ham moslashib oladi. Gidrolaboratoriya bu suv ostida bajariladigan mashq. Suv ostidagi holat fazodagi holatga 90% o'xshab ketadi. Shuning uchun fazogirlar suv ostida atmosfera va gravitatsiya bo'lmagan ochiq fazoda yurishni mashq qilishadi. Ular super qahramonlar kabi kuchli bo'lishlari shart emas. Shunchaki jismonan va ruhan sog'lom bo'lishlari talab etiladi. Ular bilan ruhiy testlar o'tkaziladi. Asab tizimi, qon bosimi, ko'rish qobiliyati tez-tez tekshirib turiladi. Bu fazo kemasi kapsulasi namunasi. U haqiqiysi bilan bir xil qilib ishlangan. Farqi uchmaydi xolos. Unda bo'lajak fazogir kapsulani boshqarishni, uchish, qo'nish va fazo stansiyasiga borib ulanishni o'rganadi. Fazogir stansiyasiga kirib kelgandan so'ng fazogir uchun noodatiy yashash tarzi boshlanadi. Tortishish kuchi bo'lmagan fazo kemasida turib ishlash juda qiyin. Shuning uchun kemaning turli taraflariga mana shu shakldagi temirlar o'rnatib qo'yilgan. Fazogir bular orasiga oyog'ini kirgazib, bemalol tik turgandek ishlashi mumkin. Fazogirlar uchun xullas juda qiyin masala. Chunki fazo stansiyasi tinimsiz aylanib turgani uchun taxminan har 10 daqiqada quyosh nurlari kema ichiga tushib turadi. Shuning uchun fazogirlar maxsus kostyumlarga kirib, yon atrofini qorong'u qilib uxlashadi. Xo'p, bularni-ku tushundik. Fazogirlar o'zi nima ish qilishadi? Fazogirlar tunu kun yer sayyoramizni yaqinlashishi mumkin bo'lgan turli xavflardan, masalan asteroid, meteorit, kometalardan ogohlantirib turishadi. Yer yuzidagi tabiat o'zgarishlari, tsunamilar, zilzilalar haqida oldindan ogohlantirishadi. Masalan, tsunami haqida oldindan ogohlantirilganida ko'plab insonlarning hayoti saqlab qolinadi. Tabiiy talofatlarning ko'pi oldindan bartaraf etiladi.
Ular yana olis galaktikadagi yulduzlarni tadqiq qilishadi. Quyoshdagi o'zgarishlar, Yerga o'xshagan egzosayyoralarni qidirishadi. Xullas, fazogirlarning ishlari juda qiziq va shu bilan birga o'ta mas'uliyatli va murakkabdir. Yerga o'xshash egzosayyoralarni qidirishdan bizga nima foyda? Insonlar qachondir Yer sayyorasidagi tabiiy resurslar tugab bitadi va u yashash uchun yaroqsiz bo'lib qoladi va insonlar yashash uchun qulay bo'lgan boshqa sayyoralarga ko'chib o'tishga majbur bo'ladilar degan tushunchadan yiroqda emas. Ba'zilari shu sababdan, yana ba'zilari esa ilm-fanda yangilik qilish uchun, tarixda o'z nomlarini abadiylashtirish uchun mana shu kabi kashfiyotlarga umrini bag'ishlaydilar. Aslida inson qanday ish qilishidan va qanday kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar, doim boshqalarga nafi, foydasi tegadigan, o'zi va yaqinlarining yuzini yorug' qiladigan yaxshi ishlarni qilishi, foydali kasb egasi bo'lishi kerak. Shuning uchun sizlar ham qaysi kasb egasi bo'lmang, doim insonlarga foydam tegsin degan to'g'ri fikrda bo'linglar. Ko'rdingmi? Shuning uchun desant bo'laman desam, ha deb kulaverma. Harbiy bo'lish sharafli vazifa. Bundaylarning ustidan kulish emas, ularni hurmat qilib qadrlash kerak. Agar xafa qilgan bo'lsam, uzr do'stim. Hech qisi yo'q do'stim. Uning desant bo'lib kartoshka bazada ishlamoqchi ekanligini Baxtiyorga aytsammikan? Yoki yo'qmi? Nima deysizlar bolajonlar?